Qizlar, oldingi safar sizlarga mana bu yangi chiqqan maskamizni reklama qilgandim. Ya'ni коллагеновая маска, пленка для лица эффектом лифтинг, ya'ni yuzni tortadigan, yuzni tiniqlashtiradigan коллагеновый и liftingli. Surib olasizlar, 10-15 minut turadi, dedi, mana qotadi. Qotgandan keyin anaqa shilinadi, наклейка bo'lib. Yana ham hali zo'r qotmagandi. Bitta bundoq shinib, shinib chiqadi, ko'rsanglar. O. Ko'rasizlar? O'zi suyuq bo'ladi-da surganinglarda. Kremga o'xshagan bo'ladi-da. Keyin qotgandan keyin mana shunaqa shilinib, shilinib chiqadi. Yuzingizni полный zo'r tortib berib, tiniqlashtirib, oqartirib, mayda ajinlarni ketqizib beradi-da. Shunaqa shilinadi. Hozir internetni portlatayotgan, butun internetda unaqa bo'layotgan maskalarimizdan bittasida, qizlar. Qaranglar.